Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugungi mavzuyimiz boshlang'ich ildizlar va ko'rsatkichga tegishli sonlar. Bu mavzu yuqori darajali taqqoslamalarni hisoblashda foydalaniladi. Ya'ni yuqori darajali, yuqori tartibli taqqoslamalarni hisoblash uchun indekslar jadvali tuziladi. Bu jadvalni tuzishda esa boshlang'ich ildizlar va ko'rsatkichga tegishli sonlar bizga kerak bo'ladi. Demak, boshlang'ich ildizlar va ko'rsatkichga tegishli sonlar. Boshlang'ich ildizlarni oldin o'rganib olishdan oldin ko'rsatkichga tegishli sonlar haqida gaplashsak. Xo'p, bizga A son va M model berilgan bo'lsa va bu A son va M sonlarimiz model ham bu songa nisbatan aytiladi, model so'zi ham. Demak, A son va M sonlarimiz o'zaro tup bo'lsa, ya'ni E kubi 1 ga teng bo'lsa, 1 ga teng bo'lsa va A darajasida lambda sonimiz, A darajasida lambda sonimiz taqqoslama 1 mod M ko'rinishida bo'lsa, bu bizda topiladigan lambda soni, bu lambda soni hali aniq emas. Bizda topiladigan mana shu lambda soni A sonining M modul bo'yicha ko'rsatkichi yoki tartibi deyiladi. Ya'ni berilgan taqqoslamamizda o'sha A sonning qaysidir darajasi M modul bo'yicha bir qoldiq qolsa, mana shu M modul bo'yicha hisoblaganimizda qoldig'imiz, ya'ni A darajasi lambda taqqoslama 1 mod M bo'lsa, mana shu lambda soni A sonning M modul bo'yicha ko'rsatkichi yoki tartibi deb yuritiladi. Ba'zi savollarda ko'rsatkich deyilsa, ba'zi savollarda tartib so'zi bilan keladi. Agar bu lambda soni, fi m ga, ya'ni Euler funksiyasi m modul bo'yicha Euler funksiyasiga teng bo'lsa, a soni m modul bo'yicha M modul bo'yicha boshlang'ich ildiz deyiladi. Xo'p, qisqacha qilib tushunadigan bo'lsak, demak, birinchi o'rinda bizga boshlang'ich ildiz kerak bo'lishligi uchun, boshlang'ich ildizni topishligimiz uchun, ya'ni ko'rsatkich ildiz nima ekanligini, ko'rsatkich son nima ekanligini bilib olishimiz kerak ekan. Ya'ni berilgan taqqoslamamizda koeffitsient, ya'ni A soni va modulimiz o'zaro tup, E kub 1 ga teng. A darajasida lambda teng 1 mod M bo'lsa, lambda soni A sonning M modul bo'yicha ko'rsatkichi tartibi deyiladi. Ya'ni bu yerda lambda juda katta son emas, bu minimumi. Eng kichigi, ya'ni agar mana shu eng kichik son lambda soni fi m ga teng bo'lsa, a soni m modul bo'yicha boshlang'ich ildiz deyiladi ekan. Endi bu tushunchalarni biz misollarda ko'rsak. Birinchi misol deylik, demak, a soni teng ekan 2 ga, m sonimiz esa 7 deb berilyapti. Xo'p, ya'ni bizga berilgan asosimiz 2, modulimiz esa 7 ga teng ekan. Endi bu sonlarni biz ko'rsatkich ildizi bormi, boshlang'ich ildizi bormi, shuni tekshirib olishlik uchun, demak, birinchi o'rinda ularni E kubi, ya'ni A bilan M o'zaro tupmi, E kubi 1 ga tengmi, shuni aniqlab olishimiz kerak. Ya'ni, demak, 2 bilan 7. 2 ham tup son, 7 ham tup son, ikkalasi o'zaro tup son, demak ularning E kubi 1 ga teng.
Demek şartını şart kanatlandırdı. Demek devamını bemalol işleyiversek bo'ladi. Xo'p, demek bu lambda sonu topishlik uchun 2 darajasini taqqoslamalarga yoyib olishligimiz kerak. Ya'ni mod 7 bo'yicha. Albatta 2 ning birinchisi mod 7 bo'yicha 2 ga teng. 2 ning kvadrati esa 4 ga. Ya'ni modni o'zidan kichik bo'lganligi uchun o'zi yozilaveradi. 2 ning kubi 8 ga teng. 8 ni 7 ga bo'lganimiz esa 1 qoldi qoladi. Mod 7. Mana shu yerda to'xtar ekanmiz. Chunki boya biz aytgan paytimizda shart bo'yicha A darajasida lambda taqqoslama 1 mod m bo'lishligi kerak edi. Mod m bo'lishligi kerak edi. Mana o'sha lambda topildi, lambdamiz 3 ga teng ekan. Ya'ni mana bu yerdan 1 ga erishdik biz mod 7 dan. Xo'p, demak lekin degan joy bor. Biz hali lambda teng fi m ga kelganimiz yo'q. Ya'ni lambda teng fi m bo'lgani yo'q. Sababi bizda fi m Euler funksiyasi, ya'ni fi 7 m bizda 7 berilgandi. Fi 7 6 ga teng. Ya'ni 7 dan kichik bo'lgan va 7 bilan o'zaro tup bo'lgan sonlar soni bizda 6 ta. Lekin lambdamiz bizda 3 ta chiqdi. Demak, lambda fi m ga teng emas. Shuning uchun lambda berilgan 2 soni uchun 7 modul bo'yicha ko'rsatkich ildiz, ya'ni tartibi deb ataladi. Ya'ni 3 soni. Yana bitta misol, mana bu yerdan yozaman. A teng 3 berilsin. Yana o'sha xuddi o'sha m teng 7 modul bo'yicha. M teng 7 modul bo'yicha. Xo'p, demak 3 bilan 7 o'zaro tup. Demak boshlayveramiz. Xo'p, 3 ni birinchisi taqqoslama 3 mod 7. 3 ning kvadrati taqqoslama 2 mod 7. 3 ning kubi taqqoslama. Ya'ni ikkala tomonga 3 ko'paytirilyapti degani, bu degani 6 mod 7. 3 ning 4-tinchisi taqqoslama. Bu tomonga 3 ko'paytirsak 18. 18 ni 7 ga bo'lganimizda esa 4 qoldi qolyapti. Mod 7. Xo'p, 3 ning 5-inchisi taqqoslama. Ko'paytirsak 12. 12 ni 7 ga bo'lganimizda esa 5 qoldi qoladi. Mod 7. 3 ning 6-inchisi taqqoslama. Demak, 3 ni 15 ga ko'paytirsak, 3 ni 5 ga ko'paytirsak 15, 15 ni 7 ga bo'lganimizda esa albatta 1 qoldi qoladi. Mod 7 chiqyapti. Ya'ni bizni ko'rsatkichimiz lambda sonimiz teng 6 bo'lganda 1 ga teng bo'ldi. 3 ning 6-inchi darajasi taqqoslama 1 mod 7 ga keldik biz. Lambda sonimiz 6 ga teng bo'ldi. Endi buni ko'rsatkichmi yoki boshlang'ichmi, shuni aniqlab olishlik uchun biz fi m ni topishligimiz kerak. Xo'p, mana bu yerda yozaman. Fi, demak, 7 sonimiz boya aytganimizdek, mana tepada ham yozilgandi, 6 ga teng. Demak, fi m bilan lambda, ya'ni fi 6 soni bilan lambda soni bir-biriga teng bo'ldi. Demak, biz xulosa qilamiz. 3 soni 7 modul bo'yicha boshlang'ich ildiz ekan. 3 soni 7 modul bo'yicha boshlang'ich ildiz ekan. Xo'p, endi hozirgi ikkita ishlangan misolimiz to'g'ridan-to'g'ri ishlab ketdik. Buni asosiy metodini qo'llaydigan bo'lsak, bizga beriladigan o'sha a sonimiz misol uchun 5 bo'lsin, o'sha m sonimiz yana modul bo'yicha m modulimiz 7 bo'lsin. Birinchi o'rinda qiladigan, ya'ni birinchi o'rinda topadigan narsamiz ularni albatta e kubi.
o'zaro to'pmi yoki yo'qmi? Shuni aniqlab olishligimiz kerak. Demak, 5 bilan 7 tengdir. O'zaro to'p bo'ldi. Bundan keyingi ikkinchi qiladigan ishimiz agar ko'rsatkich ildiz bo'lganda, ko'rsatkichga tegishli sonlarni top etganimizda, ikkinchi ifodani topmasak ham bo'lar-da, boshlang'ich ildizni ham, ko'rsatkich ildizni ham birdaniga topmoqchi bo'lsak, ikkalasidan qaysi biri ekanligini aniqlab olmoqchi bo'lsak, ikkinchi qadamni ham, ya'ni fi mni ham topishligimiz kerak bo'ladi. Bu yerda fi mimiz, ya'ni fi 7 mis 6. Ya'ni 7 dan kichik bo'lgan, 7 bilan o'zaro to'p bo'lgan sonlar soni 6 ta. Xo'p, bundan keyingi qilinadigan ishimiz, ya'ni 3-chi ishimiz mana bundan kelib chiqadi albatta 6 dan. 6 ni bo'luvchilarini topib olish. Demak, 6 ning bo'luvchilari nechchilar? 1 2 3 va 6 ning o'zi. Ya'ni 6 mana shu 4 ta songa bo'linadi. Nima uchun aynan bunday qilib yozdim? Sababi biz mana bu yerda 5 ni darajalari bo'yicha taqqoslamalarni hisoblayotgan paytimizda, ya'ni mod 7 bo'yicha hisoblayotgan paytimizda har bitta darajasini hisoblab o'tirishimiz shart emas, ya'ni 7 gacha bo'lgan o'sha 1 2 3 4 5 6 ni. Faqatgina 6 ni bo'luvchilarini topsakgina bo'ldi. Ya'ni mana shu 6 ni bo'luvchilardagina u 1 ga erishadi. Demak, 5 ni birinchisi 5 bo'ladi. 5 ning kvadratida 25 bo'lyapti. 25 ni 7 ga bo'lsak 4 qoldiq. Mod 7. Demak, keyingi sonimiz 5 ning kubi. Ya'ni mana bu bo'luvchilarni 5 ning darajalariga olib kelyapmiz. 5 ning kubida. Ya'ni bunga 5 ko'paytiramiz. 20. 20 ni 7 ga bo'lganimizda esa 6 qoldiq. Mod 7. 5 ning keyingi sonimiz 6-chisi. Taqqoslama. Ikkala tomonni ham kartaga ko'tarib yubordik deb hisoblaydigan bo'lsak, ikkala tomonni ham 36 bo'ladi. Bu tomonni kartaga ko'tarsak 5 ning 6-chisi, bu tomonni kartaga ko'tarsak 36, 36 ni 7 ga bo'lganimizda esa 1 qoldi. 35 plus 1 deb yoziladi, 1 qoldi. Demak, mod 7. Demak, berilgan bizga berilgan A soni, ya'ni 5 sonimiz 7 modul bo'yicha boshlang'ich ildiz ekan. Sababi mana bu yerdagi fi mimiz 6 chiqqandi. 5 ning 6-chisida u 1 ga keldi. Agar 5 ning 6-chisida 1 ga kelmasdan 5 ning kvadratida yoki 5 ning 3-chisida 1 ga kelganda bu ko'rsatkich bo'lib qolardi. Ya'ni tartibi bo'lib qolardi, bu darajasi tartib bo'lib qolar, shunchaki 5 ning 6-chisida, ya'ni fi m ga teng bo'lgandagina bu son, ya'ni berilgan a sonimiz berilgan modul bo'yicha boshlang'ich ildiz bo'ladi. Bunga yana bitta misol ko'rsatsak. Demak, m teng 17 modul bo'yicha a teng 7 sonimiz. A teng 7 sonimiz. Xo'p, demak, birinchi qiladigan ishimiz 17 va 7 larni o'zaro to'p yoki o'zaro to'pmas ekanligini aniqlab olish. Albatta, ular o'zaro to'p, sababi 17 sonimiz to'p son, 7 sonimiz ham to'p son, ikkalasi birgalikda albatta 1 ni beradi. E kubi 1 ga teng bo'ladi. Demak, keyingi qiladigan ishimiz fi 17, ya'ni fi m mimiz 17 ga teng. 17 sonimiz o'zaro yo'q. 17 sonimizni o'zi to'p son bo'lganligi uchun uni fi m, ya'ni Euler funksiyasi 16 ga teng. 16 ga teng. Bu yerda faqat modulimiz to'p son bo'lganligi uchun o'zidan bitta kichkinaga teng bo'lyapti. Euler funksiyasi mavzusida bu o'tilgan, qachon o'zidan kichkina bo'ladi, qachon juda ham kichkina bo'ladi, qachon har xil qiymatlarga ega bo'ladi, bu narsa aytilib o'tilgan. Xo'p, demak, fi mimiz 16 ga teng. Keyingi qiladigan ishimiz 16 ni bo'luvchilarini topish. 16 1 ga, 2 ga, 4 ga, 8 ga va 16 ni o'ziga bo'linadi. Menimcha boshqa bo'luvchilari qolmadi. Endi keyingi qiladigan ishimiz berilgan a son, ya'ni 7 son bo'yicha mana shu darajalarni topib chiqish taqqoslamalarda. Demak, 7 ni birinchisi taqqoslama 7 mod 17. 17 dan kichik bo'lgancha 7 ni o'zi bo'lyapti. 7 ni keyingi qiladigan ishimiz kvadrati. Demak, 49 mod 17. Demak, mana bu yerda o'zi aslida 49 yozilishi kerak. 49 yozilishi kerak, lekin 17 ga bo'lganimizda 49 da nechta qoldiq qoladi. Demak, 17 ni 3 ga ko'paytirsak, hop, 21 ni 1,
Yo'q, 3 ga emas, 34 ta bo'lar ekan. Demak, 34 dan ayirib olsak, 7 ning kvadrati taqqoslama. Xo'p, mana bu yerda 5, 15 qoldi qolar ekan. Mod 17. Keyingisi 4-tinchisi, 7 ning 4-tinchisi. Albatta, ikkala tomonni 49 ga ko'paytirmayapmiz, shunchaki kvadratni ko'taryapmiz. Demak, mana bu yerda 15 ning kvadrati 225 yoziladi, mod 17. Buni hisob-kitob qilishligimiz kerak. Demak, 225 ni 17 ga bo'lganimizdagi qoldiqni topishligimiz kerak. Demak, 7 ni 4-tinchisi taqqoslama. Xo'p, 225 ni bu yerdan yozib olamiz. Demak, 225 demak, bo'lingan 17, 22 ning ichidan bittadan 17 ayirsak 12 dan 7 ketsa 5, demak 5 ni o'zi tushadi bu yoqqa. Xo'p, bunga 3tadan berar ekanmiz. 1 51 bo'lyapti. Demak, bizda 4 qoldi. Demak, mana bu yerda 4 yozar ekan. 7 ni 4-tinchisida edi bu. 7 ni 8-tinchisida. Ikkala tomonni kvadratga ko'taramiz. Demak, 7 ning 8-tinchisi taqqoslama 16 mod. Ya'ni ikkalasining kvadrati, ya'ni 4 ning kvadrati 16 bo'ladi. Agar men bu 16 dan bitta 17 ni ayirib yuborsam, 7 ning 8-tinchisi taqqoslama minus 1. Agar ikkala tomonni kvadratga ko'tarsam, 7 ning ikkala tomonni kvadratga ko'tarsam, 16-tinchisi taqqoslama 1 mod 17 hosil bo'ladi. Ya'ni bizga kerak bo'lgan mana bu 16. Xo'p, demak 7 ning 16-tinchisida 1 bo'ldi. Taqqoslamamiz. Fi mimiz ham, ya'ni fi 17 mimiz ham 16 ga teng edi. Berilgan a sonimiz, ya'ni 7 soni 17 modul bo'yicha boshlang'ich ildiz ekan. Shunday natijaga keldik. Ba'zi bir hollarda bizga a son beriladi va uning berilgan modul bo'yicha tartibini toping degan savollar keladi. Misol uchun o'sha a sonimiz berilgan sonlarimiz 9 b teng 5 bo'lsin. Demak, c teng misol uchun 7 bo'lsin. Berilgan modulimiz esa 13. 13 soni bo'lsin. Ya'ni bu yerda 3 xil son beryapti: A, B, C. Bu degani 3 ta misol degani. Ularni tartibini toping. Ya'ni ko'rsatkich ildizi, ko'rsatkichga tegishli sonni topishligimiz kerak bo'ladi. Balki bu boshlang'ich ildiz bo'lib qolishligi ham mumkin. Xo'p, demak, boshlaydigan bo'lsak, birinchisi, ya'ni A teng 9 dan boshlaymiz. 9 va 13 sonlarimiz o'zaro tup. Demak, fi 13 imiz. Mana bu fi imiz hozir hammasi uchun tegishli bo'lib ketadi. Fi 13 imiz 12 ga teng, ya'ni tup son bo'lganligi uchun o'zidan bitta kichkinaga teng bo'lyapti, 12 ga teng bo'lyapti. 12 ni bo'luvchilari 1 2 3 4 6 va 12 sonlari. Demak, 9 ning birinchisi taqqoslama 9 mod 13. 9 ning ikkinchisi taqqoslama 81 bo'ladi mod 13. Bu 81 ni hisoblab birato'la yozib ketishingiz ham mumkin. Demak, 81 ni 13 ga bo'lgan paytimizda, xo'p, nechtadan beramiz? 5 tadan bersak 15 ning 5-i 1 dilda 5 6 bo'lar ekan. Demak, ayirib olsak 6 1, demak 6 tadan berar ekanmiz, 1 qoldi qolyapti. Agar 6 tadan bersak 65 emas. 6'dan bersek. Xo'p, 18 ning 8-i 1 dilda, 6 x 1 6 dildagi bilan 7, 78 bo'lyapti 13 ga ko'paytirganimizda.
11 dan 8 ketsa 3 qoldiq qolyapti. 3 qoldiq qolyapti. Bu 3 qoldiqda mana bu yerga bir atola yozib ketsangiz ham bo'ladi yoki 81 ning tagidan keyinchalik yozsangiz ham bo'ladi. 3 qoldiq. Xo'p, keyingisi 9 ning kubi. 9 ning kubi ikkala tomonga ham 9 ni ko'paytirsak 27. 27 ni 13 ga bo'lganimizda esa 1 qoldiq qolyapti. Ya'ni 26 bo'linadi 13 ga 1 qoldiq qolyapti. Mod 13 bo'lib qolyapti. Ya'ni tartib bizga savol berilganda tartibini toping. Tartib 3 ga teng. Nimaning tartibi? O'sha berilgan 9 soni va m teng 13 modul bo'yicha tartib 3 ga teng. 9 ning 3-chi tartibida modul 13 ga teng bo'lganda 1 ga teng bo'ldi. Endi keyingisiga, ya'ni b songa o'tadigan bo'lsak, b songa o'tadigan bo'lsak, b sonimiz 5 ga teng edi. Demak, 5 bilan 13 o'zaro to'p. 5 bilan 13 o'zaro to'p. Mana bu yerdagi fe'lni boya biz topib qo'ygandik. Fe'limiz 12 ga teng. 12 ni bo'luvchilari mana bu yerda yozilgan. Xuddi mana shu sonlardan foydalanib 5 ni darajalarini topib ketaveramiz. 13 modul bo'yicha, demak 5 ni birinchisi taqqoslama 5 mod 13. 5 ning kvadratida taqqoslama 5 ning kvadrati 25 ga teng. 25 ni hozircha yozib turaveraman. Mod 13. Agar men bu 25 dan bu 25 dan men 2 ta 13 ni ayirsam, ya'ni 26 ni ayirib borsam, minus 1 hosil bo'ladi. Mod 13. Ya'ni bu yerda daraja hali o'zgargan yo'q, 5 ning kvadrati bo'yicha turibdi, mana bu yerda kvadrat bor. Shunchaki nimasini qoldig'ini boshqacha ko'rinishdi, 25 emas, minus 1 ko'rinishda yozdim. O'zi aslida 12 deb yozish kerak edi. 12 dan tasavvur qilinglar, 13 ni ayirib bordik, minus 1 bo'ldi. Demak, yana bitta darajaga ko'tarsak, 5 ning o'zi aslida mana bu yerda kubini ham topishligimiz kerak, lekin kubida bitta 5 ko'paytirsak minus 5 bo'ladi, bitta 13 qo'shsak 7 bo'lib qoladi. Mana shu yerda 3 ni tashlab ketib 4 ni yozaman, sababi. Ikkala tomonni kvadratga ko'tarsak, mana bu yer 1 hosil bo'ladi. Boshqa holatda 1 hosil bo'lmaydi. Xuddi shunday 5 ning 4-chisida 1 bo'lgani kabi ikkala tomonni agar kubga ko'tarsak, 5 ning 12-chisi keladi, unda ham 1 bo'ladi. Bir takrorlanib kelaveradi, lekin bizga eng birinchisi, ya'ni eng birinchi 1 muhim. U nechinchi darajada bo'ldi? 4-chi darajada bo'ldi. Bizga mana shu savol berilganda, nechinchi darajasi, nechinchi tartibi? Tartib 4 ga teng. Demak, tartib 4 ga teng. Yoki ko'rsatkichi 4 ga teng desak bo'ladi. Xo'p, keyingi sonimiz. Keyingi sonimiz, xo'p, 7 bo'lyapti. 7 bilan 13 o'zaro to'p. 7 ni ham xuddi shunday darajalarni topib ketamiz. Yana o'sha mana bu fi m dan, ya'ni fi 13 dan va 12 ni bo'luvchilaridan foydalanamiz. Fi 13 ning qiymati 12 ga teng, 12 ning bo'luvchilari esa bu yerda berilgan. Demak, 7 ni birinchisi taqqoslama 7 mod 13. 7 ning keyingi sonimiz kvadrati taqqoslama 49 mod 13. 49 dan 3 ta 13 ni ayirib borsak 7 ning kvadrati taqqoslama 10 bo'lib qoladi, ya'ni 39 ni ayirib bordik deb hisoblaylik. Mod 13 qoldiq shunga teng. Xo'p, keyingisi 7 ning menimcha kubi edi. 7 ning kubi, ya'ni 7 ning kubi taqqoslama. Ikkala tomonga ham 7 ko'paytirsak, bu yoq 70 bo'ladi. Xo'p, 70 dan nechini ayiramiz? 13 ni. Mana bu yerda hisoblab olaylik. Demak, 70 bo'lingan 13 qoldig'ini topmoqchi bo'lsak, bu yerda hozir agar 4 tadan bersak 40, 12 5 tadan, 6 tadan bersak 7 5 tadan beramiz menimcha. Demak, 5 tadan bersak
Xo'p, 15 ning 5 bir tilda 65 bo'lar ekan. 65 mana bu yerda 5 qoldi. Mod 10 3 bo'lyapti. Xo'p, keyingi sonimiz 7 ning 4-chisi. Demak, 7 ning 4-chisi taqqoslama. Ikkala tomonga ham 7 ko'paytirib hisoblasak bo'ladi. 7 ko'paytirib hisoblasak bo'ladi. Yoki mana bu yerda ikkala tomonni karta ko'tarib hisoblasak ham bo'ladi. Ikkalasining farqi yo'q. Demak, 7 ko'paytirsak mana bu yer 35 bo'ladi. 35 bo'ladi. Mod 13, demak 7 ni 4-chi qoldiqni topadigan bo'lsak. Xo'p, agar 3 ga ko'paytirib ayirsak minusdan bo'lib qoladi. 2 ga ko'paytirib ayirganimiz yaxshiroq. Demak 9 bo'lar ekan. Ya'ni 26 ni ayiraveramiz. Mod 13. Keyingi sonimiz 7 ni 6-chisi. Demak 7 ning 6-chisi taqqoslama. Xo'p, buni ikkala tomonni karta ko'tarib hisoblasak bo'ladi. Ya'ni mana 7 ning kubidan kelib chiqsak bo'ladi. 7 ning kubini karta ko'tarsak, bu tomoni 7 ning 6-chisi bo'ladi, bu tomoni esa 25 bo'ladi. Mod 13. Mana shu yerda 25 ni birato'la -1 deb yozib ketsangiz bo'ladi yoki tagidan yozsangiz ham bo'ladi, farqi yo'q. 7 ning 6-chisi taqqoslama -1, ya'ni 2 ta 13 ayirib olsak -1 hosil bo'ladi. Mod 13. 12-chi darajani hosil qilishligimiz uchun esa ikkala tomonni yana kvadratga ko'taramiz, kvadratga. 7 ning 12-chisi taqqoslama 1 mod 13. Xo'p, oxirgi natijamiz, ya'ni S sonimiz 7 bo'lganda berilgan sonimiz 13 modul bo'yicha boshlang'ich ildiz bo'lib qoldi. Sababi bizda fi mimiz 12 berilgandi. 7 ni shuncha darajasini topib keldik. 7 ni 12-chisiga kelganimizdagina faqat 1 ga erishdik. 1 ga erishgan paytimizda esa biz agar 7 ni o'sha darajasi, ya'ni fi mga teng bo'lganda o'sha sonni, o'sha 7 sonni bizga berilgan S sonimiz, demak 7 soni. Xo'p, 7 soni 13 mod bo'yicha modul bo'yicha desak ham bo'ladi. Modul bo'yicha boshlang'ich ildiz ekan. Boshlang'ich ildiz ekan. Bugun sizlar bilan ko'rsatkichga tegishli sonlar va boshlang'ich ildizlar haqida gaplashdik. Demak, bu mavzu sizlarga tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Keyingi darslarimizda yana ham yaxshi tushuntirib berishga harakat qilaman.